Muhammedur Resulullah. Eser muallifi Abdülhamid Cüvde An-Naccar. Senaryo ve koşuklar muallifi Abdülfattah Mustafa. Başrollerde Şükrü Serhan, Mahmut El-Maliki, Emine Rizk, Tavfuk Aldakan, Abdülmunayim İbrahim, Hamdi Gays, Leyla Tahir, Abdurrahim Zarqani, Badruddin Cemcum, Sana Mazhar, Rishvan Tawfiq, Ashraf Abdul Ghafur, Anwar Ismail, Muhammad Ad-Dafravi, Hamza Shimi, Abdul Hafiz Al-Fatawi, Wajdi Al-Arabi, زكريا سليمان. محمد يا رسول الله، محمد أحمد ماهر، سميرة محسن، عبدالعزيز غنايم محمد الشبيهي، مصطفى الدمرداش سيد عبد الكريم، إنعام الجريتلي سامية أمين، Ahmet Abdülvaris, Sakki Abdülmunayim. Tasvirçiler Abdullah Gays. Firdevs Abdülhamid. Cemal İsmail. Rafat Fuhaym Nabil El-Farkhabi, Muhammed Bakş, Fadiye Abdülgani. Koşuklarını Yasmin El-Haydam yürürken. Bestekar Cemal Salama, müzik rehberi Ahmet Abu Zeyd. Tantavi. 10. kısım. Suha. Leşkerimiz kamalda kalıp yengilmekte. Düşmanlar gençlerimizin yer bilen yakson kılmaktalar. Bizim kaman o neyzelerimiz ularga bas gelmeyeddi. Cesetlerimiz bu yerde haru zar bolup kalıp yetedi. Ular kalanı kamal kılmaktalar.
Ertangi kunimiz nima bo'lishi bizga qorong'u. G'anim Manfga kirib kelmoqda. Buyuk ilohlar makoni bo'lgan Manfni yov egallab olmoqda. Misr mamlakatining muqaddas shahri Manf zabt etilmoqda. Mening huzurimga mehmon bo'lib kelayotgan amakimning qizi, sevgilim, qayliqim Amiri Hojarni ko'ra olmay, uning visoliga yetishmay, qo'llardan bir bora tutmay o'lib ketaman. Qayoqqa? Ha, lashkar boshi qochmoqchimisiz? Suhab, meni qo'yib yubor, Hojarni olib uzoq yurtlarga ketayin. Suhab, yolvaraman, sendan o'tinib so'rayman, meni qo'yib yubor. Fursat o'tmasin. Urushdan qochib a? Lapashang, irodasiz sarkarda. O'zini o'ylab, lashkarini tashlab qochmoqchi bo'lgan lashkarboshi. Burchini ado eta olmagan besharaf jangchi. Urushdan qochish xiyonatdir. Xoin esa o'limga mustahiqdir. Qalblarini ezib ko'zlarini yoshga to'ldirdi. Biroq amiramiz Hojar. Hojar. Jang maydonidan qanday xabarlar bor deb so'radilar. Ey ulug' amiramiz, bizga ma'lum bo'lishicha, oq qal'a dushmanlarga sabot va matonat bilan qarshilik ko'rsatmoqda. Sevikli amirimiz esa ilohlar panohidalar. Hojir ma'yus holda, ko'nglim juda g'ash. Sening bu gaplaring rostga o'xshamaydi dedilar. Nima gap? Nima bo'lmoqda? Al-Huksus! Ey bekam! Al-Huksus! Al-Huksus! Qoching! Qoching! Hojar dedilar.
Yok, kaçmayayım. Köşke de bırak bir katil gelip canımını alsa yok. Bu hayat taşışlardan bütkül halas bulsa. Amirimiz ne kaylığı kanı? Bu yerde turgan ayol kim? Ummanov amirinin kaylığı Hacer'dir. Sarbozlar, onu uşlab kasırga alıp barınlar. Soqchilar yo'l bo'yi uning podsho asirasi bo'lganligini e'lon qilib borishsin. Fir'avn o'z qasrga qaytib kelib, g'alabani tantana bilan nishonlamoqda. Surnay nog'ora ovozlari, mas'alaslarning qahqahalari qalbimizga najdiday sanchilmoqda. Yo Alloh, bizlarni o'z panohingga ol. Ibrohim alayhissalom dedilar. Tanamni olovdan asragan Alloh or-nomusimni ham sharmandalikdan asraydi. Allah kasır devarlarını koz ongimde ayna dek kılıp Sara'nın öz hıfzı himayesinde Eysan aman ekenliğini menge rahşan korsatıp durdu. Allah'ınge asırlıktan kutuluşunu nasip kılgeni de aytgan sözlerini onun özden işte sizler. Ey Halilullah, butun qasrda ashu ishrat, kayfu safo bazmi jamshid timdir. Qanday qilib Sorani u yerda qoldirib, bu yerda sabr va matonat bilan chidab turasiz? Ibrohim alayhissalom dedilar. Alloh meni har bir narsadan voqif qilib turibdi. Menga hech bir yomonlikni ravo ko'rmaydi. Ammo men taqdirim nima bo'lishini oldindan bila olmayman. Bu yerlarda, g'urbatda Soraning kechalari mijja qoqmay bir zolim, batfel, podshoh ajrasi bo'lib qolishi, do'stlarimizni il shahrida imomsiz, yo'lboshsiz qoldirganimiz meni ko'p tashvishga solmoqda. Ibrohim alayhissalom dedilar. Men Lutni Allohning ne'mati sifatida do'stlarimizga imom va yo'lboshchi qilib qoldirganman. Biroq Soraga kelsak, qasr tomonga qaranglar. Alloh taolo qalbingizga taskin beruvchi bir mo'jiza ko'rsatsa ajab emas. Ey Halilullah, men bir mo'jiza ko'ryapman. Do'stlarim, qaranglar, sizlar ham ko'rasizlar. Qaranglar. Yo Alloh, qudrating naqadar buyuk. Qasr devorlari shaffof oynaga aylandi qoldi. Men Sorani ko'ryapman. Ey Halilullah, siz ham ko'ryapsizmi? Sora kulmoqda. Bizga qo'l silkitmoqda. Bizga salom beryapti. Allohning buyuk qudrati, ulug'ligi va izzatu karamiga guvohlik beraman. Soraning ovozlari yana ham aniqroq eshitildi. Ularga salom berib dedilar. Men uchun tashvish tortib qayg'urmanglar. Alloh men bilan va u meni asraguvchidir. Ibrohim alayhissalom dedilar. Ey Sora, qasrga kirishimizga izn berishdan oldin ular bizlarning kimligimizni surishtiradilar.
Agar sizdan mening kimligimni so'rasalar, ularga uning singlisiman deb ayting. Zero islomda siz menga singildeksiz. Yo'qsa bu zolim sizning juft halolingiz ekanimni bilsa, ikkimizni bir-birimizdan ajratadi. Dediler. Xudo haqqi, aslo bunday bo'lmaydi. Alloh sizga hech qachon azob bermaydi. Alloh meni siz uchun asraydi. Muqaddas sağlam panoh ilohimiz. Kohinlar bu kechani sizga bag'ishlab, ilohiy ajdodlaringiz va dunyoga kelishingiz haqida qissalar bitadilar. Butun kohinlar barcha ibodatxonalarda sizning ilohiy naslingiz haqida maqtovlar o'qiydilar. Siz bu kechadan boshlab buyuk, shon-shuhratli, mangu ilohdirsiz. Ey galib iloh, ey ibn Ra, ey buyuk tangrimiz, ey avorislar g'olibi, manfni zabt etgan bahodir, shimol va janub saltanatlari tojini boshiga kiygan ulug' zot.
Ey mukaddes otaxon. Bu keç men şon şuhrat ve maqtovlarga burkandım. Kohillarni olib keting. Men yakka qolib, ishq lazzatini surmoqchiman. Ey parilar saltanatining sultoni, buyuk olam panoh, amringizga muntazirman. Yana parilarni huzuringizga chaqiraymi? Yo'q. Yo'q, men o'zim xohlaganimni oldinroq tanlab qo'yganman. Mag'lub Manf amirining qayilig'i Bokira asiranimi? Yo'q. U hali yosh. O'zidan zurriyot qoldira olmaydi. Ammo bugun men istagan hur Bobil yurtining go'zalidir. Bayti ildan o'g'irlab keltirilgan go'zal Soramı? Men birinchi ko'rishdayoq sizni unga nazar qilishingizni umid qilgan edim. U hozir gullar bilan bezatilgan xonada sizni kutyapti. Sora suyunchi bering. Buyuk ilohimiz Fir'aun sizni huzuringizga kelyaptilar. Bu kecha siz bilan birga bo'lmoqchilar. Sora butun vujudlari bilan Allohga iltijo qilib, dildagi nidolarini aytdilar. Duo qilib Allohdan har qanday zolimning zulmidan asrashini so'radilar. Alloh, meni o'z panohingda asra. Meni o'z sevikli bandang va xaliling uchun sharmandalikdan saqla. O'zing bunga qodirsan. Ey osmonu yerlarni larzaga keltiruvchi buyuk zot. Meni o'zing asra. Haqiqatan ham uning chiroyi ufqdan ko'tarilayotgan quyosh ilohi Rash o'lasidan ham yorqinroq ekan. Naqadar go'zal. Sora. Yaqinroq kel. Sening husni jamoling barchani lol qoldiradi. Sora. Senga bo'lgan muhabbatimni izhor etishga so'z topa olmayman. Kel. Yonimga kel. Kela qol. Ey porlab turgan charog'on quyosh, kel yonimga yo'qsa turgan yeringa o'zim sherdek tashlanaman. Sora dediler. Men hech narsa qilganim yo'q. Ammo Alloh uni mendan daf etdi. Bu billik yaramas jodugar. Nima ish qilding?
Kahıllar. Kahıllar kana. Sonra dediler. O özünü bu balalardan kutkarışını Allah'tan sorab, dua kılışımını ait yaptı. Ha. Dediler. Eğer o menge kayta kol tepkiz maslikke ve meni öz makanımge kaytarışke vade berse, dua kılaman. Vade beraman. Dediler. İşittiniz mi? O menge vade berdi. Ha, albatta, albatta, işittik. Dediler. Ya Allah. İbadet kılışke özingdan başka müstakik zat yoktur. İbadetki yekki özing layıqdır sen. Kudretinin büyüklüğüden sen her narsanı kurasan. Biz ise kura almayız. Ey yer osmanlar mülkinin egesi. Ey dualarını eşitki uçu. Taleplerini kondırgı uçu. Bu bendenge nazır kılgen balanı ondan daf et. Onu öz xonasiga eltib qo'ying. Ey ilahımız Fir'avn, ko'nglimiz endi joyiga tushdi. Siz muqaddas kitobni eshitishdan oldin 7 marotaba yuvinib oldingiz. Menga nima bo'lganini bila olmay qoldim. Soppa sog'idim. To'satdan quloqimga kuchli nari eshitildi. Endi bo'lsa, sog'lig'im o'z asliga qaytdi. Ey olam panoh, bu Bobillik jodugarining sizga qilgan sehr-u jodusi haqida endi hech o'ylamang. Bobil yurtida bolalarni go'daklikdan sehr-u jodugarga o'rgatadilar. Bu ayol o'tkir jodugar ekan. Biroq u jodugarlar qiladigan amallarning birontasini ham qilmadi. Qo'llarini qimirlatmadi. Pichirlab duolar o'qimadi, ko'zlari bilan tikilib qaramadi, kusuflamadi. Biror narsalar tutatib aylanmadi ham. Uning jodusi botiniydir. Bu jodugarlarning eng kuchlisi buyuk ilohlarimizning ismul azamini bilish darajasigacha yetib boradi. Kimki ismul azamni bilib olsa, uning qudrati koinotni bo'lsundiradi va bir qarashda bulutlarni parchalab yuboradi. Bu tam muqaddas sahifalarni o'qi. Izis ilohining Ra ilohini qanday qilib bo'ysundirganini o'qi. U buyuk ismul azamni bilib olib butun saltanat, taxt, shon shuhratni egallab oldi. Ga
Ra'nın isimleri juda ham ko'p bo'lib, u doimo ismul azamni sir saqlardi. Uning butun qudrati shunda edi. Iziz bu ismni bilib olishga doimo intilib kelardi. Iloh tabarruk yoshga borib, uning qudrati zaiflashib, og'zidagi cho'g' yerga tushgach, Iziz uni yerdagi tuproqqa qo'shib oladi. Qo'liga olgach, olov uning qo'lida sehrli qurtga aylanadi. Ra ilohi u tomonga kelayotganda Iziz qurtni uning yo'liga tashlaydi. Qurt uni chaqib oladi. Muqaddas Ra ilohga dod solib baqiradi. Uning ovozi osmonu falakka yetgach, barcha ilohlar unga qo'shilib, nima qildi deb baqiradilar. Buyuk ilohning tili kalimaga kelmaydi. Lablari qotib qolib, butun vujudi titrab qaqshaydi. Ha. Kecha Soraga yaqinlashmoqchi bo'lganimda menda ham xuddi shunday bo'lgandi. Axir siz buyuk Ra ilohining farzandisiz-ku. Undagi barcha xislatlar sizda ham bor. Davom et bo'tam. Iziz uni oldiga kelib, "Ey ilohlar otasi, nima bo'ldi?" deb so'ray boshlabdi. "Bitta qurt seni shunday ahvolga soldimi? Ey ilohlar otasi, ismingni menga ayt. Kimda kim sening ismingni bilib olsa, u mangu yashaydi." dedi. Ra o'zining barcha ismlarini ayta boshlabdi. Lekin iloh alamlardan xalos bo'la olmabdi. Shunda Iziz unga, "Aytgan ismlaring orasida sening haqiqiy isming chiqmadi," debdi. Ra'ning dardi alami borgan sayin kuchayib, uni cho'g'day kuydira boshlabdi. Ra bu alamlarga ortiq chiday olmay, Izizga bu sirni oshkor qildi. Bu sirni bilgan odam butun yer ko'kni jilovlab olish, osmondagi bulutlarni bir qarashda parchalab tashlash, aytgan xohish istagi bir zumda muhayyo bo'ladigan darajada qudratga ega bo'ladi. Men ismi azamni bilib oldim. Bilasanmi u qanday ism? U Soraning ilohining nomidir. Sora duo qilgach, o'sha ilohi o'z qudrati bilan uni mendan himoya qildi. Yana bir duo qilgach, kelgan balo ofatdan meni xalos etdi. Bilasanmi uning nomi nima? Nima ekan olam panoh? Alloh. Eshikbon, sening sardoring shaharga kirishga ruxsat berib, bizlarni qasrga olib borishni buyurdi. Men senga muhrlangan hujjatimni ko'rsatdim. Mening kimligim senga ayon bo'lgandi. Men hali ham Fir'avn tayinlagan mansabdaman. Men hanuz Damashq shohidirman. Mening o'rnimga boshqa hech kim tayinlangani yo'q hali. Ey ulug' shoh, hozir qasrga kirishga ruxsat olganlar g'alaba bilan tabriklashga munosib vakillardir. Ammo sizga o'xshab biror yumush bilan kelganlar tantanalardan keyingina shaharga qo'yiladilar. Ey ulug' shoh, sizning hanuz Damashq shohi ekanligingiz bizni ajablantiradi, chunki eshitishimizcha buyuk iloh Fir'avn bayti ilga o'zining noibini podshoh etib tayinlabdi. Ey eshikbon, bizning nomlarimizni tabrikka kelganlar qatoriga qo'shib, yumush bilan kelganlar ro'yxatidan o'chiring. Bu shoh taxtidan ketgan bo'lsa ham, buyuk mamlakatning fuqarosi sifatida ulug' g'alaba bilan mamlakat hukmdorini tabrik etishga haqlidir. Shu bilan birga har birimiz ham boshqa vakillar qatori tabriklashga haqlidirmiz. Unday bo'lsa, biron kishi kotib huzuriga kirib, sizlarning kimligingizni birma-bir aytsin. Natijasini keyin sizlarga yetkazamiz. Iltimos, tantanalar o'tib ketmasin. Shu kunlari katta bayram sayli bo'lar ekan. Ha, shu kuni ajoyib sayl bayram bo'lib, mamlakatning har chekkasidan vakillar to'planadilar. Olam panoh Fir'avn ilohimizning posbonlari shimoldagi Ars tog'laridan janubdagi Bunt tog'larigacha saf tortdilar.
İbrahim aleyhisselam dediler. Ha vakiller yığıladigan kun, guvohlik beriladigan kun. Zira Allah şu günü bizga o'z kudretiden darak verse acab emas. Ey bobillik jodigar, seni taqdiring meni qo'limda. Sora, senga cho'ri va kanizaklarning bekasi murojaat qilyaptilar. O'rningdan turib, savollariga javob ber. Buyuk Fir'aun meni seni oldingi ikki yumush bilan yubordi. Hozir ulardan birini tanlaysan. Yo unga suyukli xotin bo'lib saroy malikasi bo'lasan, yoki kohillar, jodigarlar va sehrgarlar bilan bahslashasan. Sora, nahot sen boshingga oltin va gavharlar bilan bezatilgan toj kiydirilishini istamaysan. Saroyni ulug' malikasi bo'lib, mamlakatning har yerida go'zal malika nomi bilan atalishingni nahot xohlamasang. Dedilar. U haqda menga gapirmang. Qanday qilib? Nima uchun? Dedilar. Chunki men mushfiq bir kishining rafiqasiman, boshqani demasman. Alloh uning obro'sini to'kmaydi. Buyuk hukmdorning asiri bo'lgan bir odamni rafiqasi bo'lib qolishni istaysanmi? Shuni o'zingga eb ko'ryapsanmi? Agar senga yaxshilik bilan muomala qilishlarini istamasang, unda o'zingdan ko'r. Seni buyuk iloh Fir'avnga kohillar, vazirlar, saroy ahli ko'zi oldida qilgan sehru jodoying bir sinov bo'ldi. Bunday ishni qilganlarni jazosi o'limdir. Sora dedilar. Bu ishni men qilmadim. Menga va erimga panoh bo'lib, bizni omon asrayotgan yolg'iz Allohning o'zidir. Allohing senga nima bera olardi? Fir'avn mamlakatning eng qudratli sehrgarlari-yu jodugarlarni to'pladi. Sen bobillik jodugarni qilgan joduingni hammaga oshkor qiladi. Ular senikidan o'tkirroq jodulari bilan sehru joduingni yo'q qilishadi. Fir'avn baribir senga erishadi. Ajab. U ham boshqa ayollar kabi ayol-ku, qanday qilib osmondagi iloh uni himoya qilib, o'z g'azabini menga yog'diradi? Ey buyuk iloh, agar bu ayol samoviy ilohlar orasida shunday obro' e'tiborga ega ekan, unda ilohi nima uchun uni bizga asil bo'lib tushishiga yo'l qo'ydi? Hayronman. Bu ayolga biz keragidan ortiq darajada e'tibor berdik. Lekin sening aytishingcha, u Ra ilohining ismul azamini bilarkan, u bu ism bilan har qanday ishni qila oladi deb aytganding. Biroq men uning Alloh deganligini eshitdim. Ey olam panoh, mamlakatda bu ayolning sehru jodusi haqida men so'rab surishtirmagan biron bir sehrgar, jodugar va gohim qolmadi. Barcha sehru jodularini ishlatib, uni sizga bo'ysundiradigan va sehrini qaytaradigan ishlarni qildik. Ammo bizga ma'lum bo'lishicha u aytgan Alloh so'zi Ra ilohining ismul azami emas ekan. Mana bu kanizaklarga bosh bo'lgan sodiq qulingiz biz qilgan barcha sehru jodu yozuvlarini asiraning oyog'i ostiga uxlayotganda boshi tagiga qo'ydi. Ovqatiga, ichayotgan sharobiga ham ularni qo'shib berdi. Ko'rasiz, endi u sizga quldek mute bo'lib qoladi. Sehrgarlar eshik oldida. Yo'q. Ularni qaytarib yuboring. Ey odam panoh. Ular sehr ilmining eng mashhur bilag'onlaridir. Biz ularni huzuringizga kiritib, asiraning sehri ta'sir qilmaydigan ilmu amal libosini sizga kiydirmoqchimiz. Tezda ularni bu yerdan yo'qoting. Muhammad ya Rasululloh.
Ya Amin Allah.